Salom dostlar, mana zotlarımız keldi. Maydonga keldik. Ingichka degan maydonga. Samarqand viloyati. Ko'prik. 5 Payariq tumanida mana zotlar. 30 tona. Boryapti, boryapti. Ot. Jahon. 30 ta. Bitta jentra mashina. Jentra avtomobili. Zotlar. Hamma joydan otvozlar kelgan. Otabek Umarov otlari ham, Bobur shohlar ham hammasi shu yerda mana. Zotlar. Mana ko'pkari ham mana boshlanyapti. Otlar ham ko'p.